Eksklyuziv mana shu fasonni biz bugun umuman andozasiz tayyorlaymiz. Ha, shunaqa fasonlar ham borki, modelirovaniyasida только sxemadan, aniq sxemadan foydalanamiz va xuddi shunaqa noodatiy bo'lgan eksklyuziv kreativ ko'ylakni biz siz bilan bugun to'liq modellashtirishni o'rganamiz. Bu yangi texnologiya bilan tayyorlangan sxema. Bu sxemani to'liq yaxshilab oldin o'zingizga chizib olishingiz kerak bo'ladi. Sxemani men to'laligicha sizga hozir tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Bu fasonimiz uchun yumshoq cho'ziluvchan matodan 2-2,5 metr ketadi. Enini 2-2,5 metr olasiz. Bo'yini 1,15, 1,20 sm. Mana shu vertikalniy tarafga ketgan bo'y tarafda aynan men sxemalarni ko'rib turibsiz, raqamlar bilan belgilaganman. Endi biz buni matoda hozir bir chekkadan ko'rib chiqamiz. Bu yerda matoni men teng 2 ga buklab sizga ko'rsatib beryapman, osonroq sizni tushunishingiz uchun. Demak, bu yerda mato 256 deb yozilgan. Men xuddi shu matoni teng 2 ga buklab va sizga osonroq, yana qaytaraman, osonroq tushunishingiz uchun har bir sxemani raqamlari bilan sizga tushuntirib berishga harakat qilaman. Demak, biz buni 2 ga buklab olganimizda ikkita tarafda ko'rgan bo'lsangiz, chok turibdi, ya'ni ikkita tomondan tikilish uchun chok. Bu choklarimizni uzunligini 65-70 sm gacha deb yozganman. Kerak bo'lsa undan ham uzunroq tikishingiz ham mumkin. Albatta buni tikib primerka qilib ko'rganingizda yana ham ko'proq tushunib yetasiz. Juda ham noodatiy tarzda bichiladi. Yarim soat ichida bemalol bichib bu ko'ylakni tikib olishingiz mumkin. 2 dona choki bor. Aynan chap yelkasida va oldi tarafda mana shu 65-70 sm degan joyimda. Shu bilan ko'ylagingiz tayyor bo'ladi. Oldiga qo'yilgan, ya'ni bo'yin sohasiga qo'yilgan aynan mana shunaqa yoqalardan yoki yengiga qo'yilgan to'g'ri qilib matodan foydalanishingiz mumkin yoki bo'lmasa yengni keyingi uch qismini xohlagancha modellashtirishingiz mumkin. Masalan, manjetlik holatda ham tayyorlasangiz bo'ladi. Bu yerda trikotaj bo'lgani uchun men bu yerda to'g'ri qilib bichib ulab qo'yganman yengiga. Demak, mana shunday holatda mana shu sxemamizni biz endi matoga chizib chiqamiz. Matoni ko'ryapsiz, teng 2 ga buklab oldim. 256 matoni buklab oldim, ko'rib turibsiz. Aynan mana shu sxema bo'yicha men yoniga sxemani qo'yib sizga birma-bir tushuntirib ketyapman. Birinchi bo'lib nima belgilanadi va uni qanday qilib chizishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz birinchi bo'lib mana shu taxlab olgan joyimizdan 5 sm chizib olishimiz kerak bo'ladi. Aynan mana shunaqa taxlovda yuqori taraf zgib, biz aynan boshlangan tarafi ochiq turibdi. Bu nima uchun? Aynan mana shu bir-biriga o'tadigan zapaxvaniya qilishimiz uchun. Ko'ryapsizlar, yelkani o'ng tomonida zapaxvaniya bor. Shuning uchun biz 5 sm birinchi chizib oldik. U hamma joyda bo'lmaydi. Endi birinchi chizadigan bizni raqamimiz 1+22 deyapman. Demak, bu 1 sm chokiga va 22 bu aynan liniya plecha, liniyamiz, yelka chokimizni yarmi hisoblanadi. Shuni belgilayapman 5 sm chizgan joyim pastidan. U yerga 5 sm qo'shilmaydi. Sxemaga yaxshi ahamiyat bersangiz, yana ham tushunib olasiz. Undan so'ng 30-20 sm belgilayapmiz. 30-20 sm bu bizni aynan yengimiz. Ya'ni qo'limizni kirishi uchun bu xod. Yelkadan keyin albatta qo'l kirishi joyi bor. Aynan shu joy uchun xohlasangiz 20, xohlasangiz 30 sm qoldirishingiz mumkin. Undan keyin aynan yana yelka chokimizni davomi ketyapti. Butun yelka choki 40 sm dan 30 sm gacha deyildi. Bo'yin aylanamiz. Orqa bo'yin aylanasi 18 sm, orqada o'rtada chok qilsak 18 sm qoldiramiz. Agar siz orqasini zamoglik qilmoqchi bo'lsangiz, xuddi shunaqa qilib zamogdan foydalansangiz bo'ladi. 18 sm, chuqurligini 4 sm belgilasangiz bo'ladi. 5 sm tushirilgan joydan hisoblayapman. Qizlar, shu joyga ahamiyat beringlar. 18 sm ni endi men ikkinchi tarafini, faqat teng yarmini mana o'rtadan chizyapman. Bu yerga zamok tikishingiz uchun. Aynan zamok tikildi. Endi uni ikkinchi tarafini albatta 5 sm ga endi ana shu joyini ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Sxemani yaxshilab ahamiyat bersanglar, buni chizib ko'rsatganman. Bo'yin aylanani bir tarafida zapaxvaniya yo'q, aynan chok tikiladigan tarafida yo'q. Ikkinchi tarafiga zapaxvaniya qilinadigan tarafimizga birinchi biz 5 sm qo'shib oldik. Tushundinglar-a? Demak, men 5 sm da orqa bo'yin o'yindig'ini ikkinchi tarafiga qo'shib ketyapman. Ikkinchi tarafiga men buklovda ko'rsatyapman. Endi biz bemalol bu tarafdagi 5 sm ni qirqib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 5 sm qirqamiz orqa bo'yin o'yindig'i bilan birgalikda. Orqa o'rtasiga yana qaytaraman, sizga zamok tikilishi kerak bo'lsa, albatta u yerini ham qirqib olishingiz mumkin yoki bo'lmasa boshingiz bemalol sig'adigan darajada bo'yin o'yindig'ini primerkada ko'rib va shunaqa men ko'rsatgan rasmdagidaqa stoykaga o'xshagan yumshoq trikotaj matolardan foydalansangiz bo'ladi. Demak, biz 5 sm da mana ko'ryapsiz, qirqib oldik, orqa o'rtasini zamok uchun ham qirqib qo'ydim. Biz buklovda qilganimiz uchun endi undan keyingi bizning razmerimiz 40-30 sm deb
biz yana yelka chizig'ini ko'rsatib beryapman. Aynan ana shu joyimizda bizda yana ana shu 40-30 cm degan o'lchovimiz qoldi. Demak, 30 cm bo'lsa ana shu joyimiz 15 cm bo'ladi. Agar siz 40 cm ishlatsangiz, hamma joyda bir xilda 40 cm ishlatasiz, u joyi 20 cm qoladi. Buklovda. Demak, biz aynan yarmiga, matoni ikkinchi yarmiga chizishni boshladik. Ya'ni sxemamizni qolgan qismini chizyapmiz. 40-30 cm dan keyin bizda 30-20 deb qo'l chiqishi uchun, ya'ni yeng uchi, u yerda yengni uchi berilgan. Siz bundan oldingi raqamda 30 cm ishlatgan bo'lsangiz, demak 30 cm qoldirasiz, 20 cm ishlatsangiz 20 cm qoldirasiz. Men bu yerda 30 cm deb belgilaganman, siz ham 30 cm belgilashingiz mumkin. Ana undan keyin bizga yana yelkamizni ikkinchi yarmi, ya'ni bir-biriga zapaxovaniya bo'ladigan yelkalar bu. Aynan mana shu orqada buklovda turgan joyda ham 5 cm qo'shilgan. Undan keyingi qo'shiladigan yengimiz chiqish joyi turibdi 30-20, mana hozir belgilagan joyim 40-30 cm. Bu aynan yelkamiz, bir-biriga zapaxovaniya bo'lib turadigan yelkamiz. Shundaylar, chap tarafdagi yelka, chap, o'ng farqi yo'q. O'zingizga xohlagan tomonga qilishingiz mumkin. Ana undan keyin endi biz oldi ochilishni chizishimiz kerak. Oldi ochilish chizayotgan vaqtimizda ham yaxshi ahamiyat berasiz sxemamizga. Xuddi orqadaqa bo'ladi. Oldi ochilishni bir tarafi 5 cm ko'tarilgan, ikkinchi tarafi 5 cm tushirilgan. Nimaga deganda bizning yelkamizning ikkinchi tarafida zapaxovaniya yo'q. Zapaxovaniya bor tarafda chok yo'q, qizlar. Faqat bitta tomonda choki bor. Bitta yelka bo'lsa bir-biriga o'tkazib qo'yilgan. Kerak bo'lsa o'rtasida ozgina zakrepka berib qo'yishingiz mumkin, ochilib ketmasligi uchun. Lekin fasonda shunaqa bir-biriga zapaxovaniya bo'lib o'tib turibdi. Oldi tarafini ham xuddi shunaqa qilib mana o'rtasidan qirqib oldim. Endi men oxirgi razmerim qoldi 18 + 1. Yelkani 18 cm + 1 bu chok bahosi. Ana shu joyda 5 cm da qirqib olyapman. Bu yelkamizni, ya'ni qolgan davomi hisoblanadi. Ko'rdinglarmi? Shu bilan biz to'liq sxema bo'yicha biz matoda chizib qirqib oldik. Buni chizib qirqishingiz uchun 10 minut vaqt ketadi. Tikishingiz uchun ham bir 10 minut vaqt ketadi. O'rtasida bitta chok va yelkada bittagina chok. Endi siz mana shu joyni qirqib bo'lganingizdan so'ng, albatta men birinchi bo'lib sizga mana shu 65-70 cm degan joyimni sizga tikishni tavsiya qilaman. Ikkala tarafni bir-birlariga yopib turib, aynan ana shu 65-70 cm joyini tikasiz va o'zingiz sirazi guvohi bo'lasiz. Yelkalarni bitta tarafida choki bo'ladi, ikkinchi taraf zapaxovaniya 5 cm o'tgan tarafni bir-birlarining ustiga zapaxovaniya qilib qo'yamiz va zakrepka qilib olishimiz kerak bo'ladi. Endi biz pastki tarafini chizishimiz uchun ko'rib turibsiz, formasini men chizib ko'rsatyapman. Pastki tarafi ham xuddi shunaqa bir tarafga aynan oldi o'yindiq taraf turibdi, mana ko'ryapsizlar. Oldi o'yindiq tarafdan orqa o'yindiq tarafga pasti qiyshayibroq kelyapti, yoylashib. Siz ham shunaqa men ko'rsatgan formaga o'xshatib bir xilda shunaqa qilib chizib qirqishga harakat qiling. Agar sizda bu forma uncha chiroyli o'xshamasa ham, premyerka vaqtida siz qanaqa formaga kerak bo'lsa, ana shu formani ustingizda ham chizib yoki manekenni ustida ham chizib, bemalol bu formasini o'zingizga moslashtirib olsangiz ham bo'ladi. Demak, biz mana shu to'liq sxemani o'rgandik. Noodatiy tarzda kreativ bo'lgan mana shunday fasonni noldan boshlab sizga o'rgatdim. Bu eksklyuziv fasonimizni ko'rib turibsiz, umuman andozasiz tayyorladik. Andozasiz ham shunaqa noodatiy kreativ ko'ylaklar tayyorlasa bo'ladi. Bunaqa foydali videolarni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta Maryamsga obuna bo'lib, yaqinlaringizga ham shunday foydali videoni yuborib qo'yishni unutmang. Izohlarda sizni fikringizni kutib qolaman. Albatta bu ko'ylakdan sxema bo'yicha foydalanib, bichib, tikib ko'ring. Agar sizdan noldan mana shu sohani professional darajada o'rganib, yaxshi daromadga chiqishni xohlasangiz, bunda sizga Maryams akademiyasi yordam beradi. Albatta izohlarda plyus qoldiring, biz sizga to'liq ma'lumotni yuboramiz. Professional darajada tuzilgan Maryams akademiyasining onlayn darsliklari bor. Siz ham bemalol bu darsliklarda o'qib olishingiz mumkin.